Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillazi farada aleyna siyama şehri Ramazan. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyama şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kırgan Allah Teala'ya hamdü sanalar olsun. Ramazan ayı keçelerini bedar utkazmakını bizlerge sünnet kırgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar olsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealten hizne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Mübarek Ramazan ayının keçelerinden biri de üşbu muhteşem mescidde ilmi, marifi sohbet kuruşumuz imkanını bergen Allah Teala'ya çeksiz hamdü senalarımız bulsun. Buladigan bu marifi sohbetini barçamız için Allah Subhanahu ve Taala'nın özü manfaatli kılsın. Allah Subhanahu ve Taala'nın ibadetine sazavar buluş her bir mumun Müslüman için büyük bahttır. Allah Subhanahu ve Taala bütün varlıkını ve ondaki mevcudatlarını halk kılgan zat, özü yaratken mevcudatlarını gültacı kılıp, azizu mukarramı kılıp, insan zatını yaratken Allah, özü yaratken insanı bu dünyada hem, ahirette hem, bahtli, saadetli buluşunu irade kılgan. Şu bilen birge, ana o'sha baxt saodatni ta'minotini beruvchi ishlarni buyurib ham qo'ygan. Agar insonni o'z ixtiyoriga qo'yib qo'ysa, insonni fahmi yetmaydi, aqli xatoga yo'l qo'yadi, o'zini foydasini o'zi bilmasdan turli taraflarga ketib qoladi. Baxtini, saodatini anglab yetmaydi. Baxti, saodatini, ta'minotini beruvchi ishlarni o'zi topib qilish imkoni yo'qdir. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo bandalariga baxt, saodat ta'minotini beruvchi narsa o'zining ibodatini farz qilgan. Vojib qilgan. Agar farz qilmasa, vojib qilmasa, banda bandaligiga boradida keyinroq qilarman, hali qilarman, ertaga qilarman deb qilmay yuraveradi. Bu ibodat farz. Qilmasang gunohkor bo'lasan, do'zaxga tushasan. Qilsang baxtli bo'lasan, jannatga tushasan desa, ana shunda inson sezadi. Ana shunda ibodatga o'zini uradi. Ana Alloh subhanahu va taolo siz bilan biz bandalariga turli ibodatlarni farz qilishi, vojib qilishini hikmati shu. Ibodatlarni faqat bir xil bo'lmasdan, turlik bo'lishini hikmati doim bir xil bo'lsa odam zerikadi. Shuning uchun Alloh o'ziga yaqinlashish vositasi bo'lgan, baxt topish, saodat topish vositasi bo'lgan ilohiy ibodatlarni siz bilan biz bandalariga turli tuman qilib qo'ydi. Uni ustiga haligi aytganimizdek farz qildi, vojib qildi. Ana o'sha farz vojib qilganligini o'zi siz bilan bizni majburlaydi ibodat qilishga. Qilmasam do'zaxga tushib qolaman deb qo'rqadi. Qilsam jannatdan joy olaman, ajr bo'ladi, savob bo'ladi deb intiladi. Bu degani nima degani? Bu degani xuddi Alloh subhanahu va taolo jannatni yaratib qo'ydi. Bu dunyodagi baxt saodatni ko'rsatib qo'ydi bandaga. Mana bu baxt, mana bu saodat, mana bu jannat, marhamatki desa odam yurmayapti-da. Boshqa yoqqa ketib qolyapti. Shuning uchun farz qilib bo'yniga ilyapti. Vojib qilib bo'yniga ilyapti. Ilib turib sudrayapti. Yur, jannatga endi yur deb. Ana biz odam bolasi qanday noshukurmiz.
Agar odamlarni o'ziga qo'yib qo'ysa, haligi ham juda nodir odamlargina qiladi buni. Ulamolarimiz bu masalani juda sinchkovlik bilan chuqur o'rganib chiqib, bandaning Allohga ibodat qilish saviyasi 3 xil bo'ladi dedilar. Birinchi saviya, yuqori saviya. Banda o'zini bandaligini chuqur his qilib, suyagigacha singib ketib tan oladi. Men bandalik qilib yashamasam yashashim kerak yo'q degan tushunchada bo'ladi. Ana ular o'z-o'zidan Allohning ibodatiga o'zini urishadi. Chunki fahmi yetgan, aqli yetgan, his-tuyg'usi yetgan, o'zini bandaligini chuqur his qilib, Allohga bandalik qilmasam yashashim kerak yo'q degan xulosadagi odam bo'ladi. Ana ular juda nodir shaxslar bo'ladi. Payg'ambarlar, ularga yaqin kishilar bo'ladi va zaman o'tishi bilan ozayib boraveradi ular. U darajadagilar. Ikkinchi darajadagilar ibodat, to'at, Allohning amri hammasi go'zal narsa ekanligini tushunib yetadi. Namoz o'qish qanday go'zal. Bundan chiroyli narsa dunyoda yo'q. Roza tutish qanday foydali narsa. Bundan foydali narsa dunyoda yo'q. Allohning u farzi qanday yaxshi, bu farzi qanday yaxshi, bu qanday vojib yaxshi. Bundan go'zal narsani topa olmayman. Shuni g'animat bo'lay deb o'zini uradiganlar toifasi ular. Bular ham oz bo'ladi. Bular orif bandalar bo'ladi. Allohga yetishgan bandalar bo'ladi. Allohning muhabbati bilan yuraklari, qalblari to'lgan, qalblarida Allohning muhabbatidan boshqa muhabbatga joy qolmagan bandalar bo'ladi. Ammo siz bilan biz ko'pchilik ibodatni nima uchun qilamiz? Savobidan umidvor bo'lib, azobidan qo'rqqanimizdan qilamiz. Ana o'shalarni Alloh vojib farz ibodatlarni zanjirini bo'yniga solib, nimaga? Jannatga sudraydi. Aytsam ko'nmayapsan, endi o'zim sudrab olaray deydi. Mana shu haqiqatni biz yaxshi bilishimiz kerak. Ana shu farz vojib ibodatlarning hammasi biz uchun qani foyda. Bugunimiz uchun foyda. Shaxsimiz uchun foyda. Sog'ligimiz uchun foyda. Odobimiz, axloqimiz uchun foyda. Oilamiz, jamiyatimiz uchun foyda. Insoniyat va butun mavjudot uchun foydali narsalar. Go'zal narsalar, yaxshi narsalar. Allohning amrini qilsak, baxtga yaqinlashamiz. Alloh qayt degan narsadan qaytsak, baxtga yaqinlashamiz. Alloh bizga, o'zimizga, oilamizga, qavmi qarindosh, eli yurt, butun dunyoga zararli bo'lgan narsalardan bizni qaytargan. Bu zarar o'zingni urmagin degan. Zarar topasan, bu dunyoda badbaxt bo'lasan, oxiratda do'zaxga tushasan deb bayonini qilib qo'ygan. Ana mana shu demak haqiqatni biz tushunib yetishimiz kerak. Bu holatni ulamolarimiz yosh go'dak bolani holatiga o'xshaydi. Go'dak endi bir tili chiqyapti, boshqa bo'lyapti. O'zini foydasini o'zi bilmaydi. Borib o'ziga zararli narsaga qo'lini urib osilaveradi. Ana ota-onasi uni uradi, kaltaklaydi, tortadi, dodvoyda g'izadi. Qarasa bolasini yig'latyapti, lekin aslida nima? Uni yomonlikdan olib qolyapti. Yaxshilikka sudrayapti. Ota-onaning vazifasi shu. Ana Alloh voyaga yetganni halda qilsa, voyaga yetmasdan turgan yosh go'daklarni foydasini ko'zlash, zararidan uzoqlashtirish, kelajagini baxtli saodatli qilish tarbiyasi ota-onaning zimmasida. Ota-ona ana o'sha bolani o'ziga yoqmagan narsadan, demak, qaytaradi. O'ziga yoqib, lekin zararli bo'lgan narsadan ham qaytaradi. Sirtdan qaraganda uni qiynayotgan, yig'latayotgan, kaltaklayotgan, urayotgan, so'kayotgan, qarg'ayotgan bo'lib ko'rinadi, lekin aslida unga yaxshilikni ravo ko'ryapti. Yomonlikka burkanib qolmasin deyapti. Baxtsiz bo'lib qolmasin. Kichkina bola biror yeri mayib bo'lib qolmasin.
qandaydir bolamga dard yuqib qolmasin degan umid bilan qilyapti. Ana bola voyaga yetib, haqiqiy to'laqonlik inson bo'lguncha ota-onaning zimmasida bo'lishi shariatda. Ota-ona unga javobgar qilib tayinlanishini hikmati shunda. U voyaga yetgandan keyin Alloh o'zi farzi vojibi bilan o'zi sudrab oladi. Unga chavur otasi qilib turish kerak. Onasi qilib turish kerak. Shuning uchun musulmon ota-onalar shariatni yaxshi bilishlari kerak. Bolalarini baxtsiz bo'lib qolmasligi uchun, hayoti saodatdan chetlab qolmasligi uchun ularni yomonlikdan qaytarib, yaxshilikka o'rgatib, odob o'rgatib, ilm ma'rifat o'rgatib borish ularning mas'uliyati hisoblanadi. Bu haligi gap. Kelajakda Alloh o'z ibodati, farzi, vojiblari bilan zanjir bilan jannatga sudraguncha bo'lgan muddatda ota-ona buni ushlab turadi. Halok bo'lib qolmasligini ta'minlash uchun harakat qiladi. Shuning uchun ham Alloh taolo farzand to'g'risida gapirganda o'ziga qo'shib ota-onani gapirgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va qada robbuka an la ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Ko'ryapsizmi? Robbing hukm chiqardi. O'zidan boshqa hech kimga ibodat qilmaslikka va ota-onaga yaxshilik qilishga. Ana katta bo'lganda ota-onani nima? Ibodatini Allohning ibodatini qilib oladi. Lekin ota-ona ham haligi voyaga yetguncha bolaga xizmat qilgan. Allohga shukr qilish kerak. Ota-onani ham demak xizmatini unutmaslik kerak. Bolani yoshligidan ota-ona saqlaydi, ota-ona himoya qiladi. Ota-ona yaxshilikka o'rgatadi, yomonlikdan qaytaradi. Endi voyaga yetdi, balog'at yoshiga yetdi. Endi unda insonga namoz farz bo'ladi. Roza farz bo'ladi bugunga o'xshab. Haj farz bo'ladi, boshqa ibodatlar, vojiblar bor. Bularni endi qilishi majburiy. Odamni xohishiga qo'yib qo'ysa ketdi. U yoqqa yuradi, bu yoqqa yuradi, ketadi. Alloh bularni farz, vojib qilish bilan birga ibodatni vaqtini ham belgilab qo'ydi. 5 vaqt namozni vaqti belgilaliq. Ro'zani tutish vaqti belgilaliq. Hammasi belgilik, vaqtida qilasan. Kechga qolsang qazo bo'ladi, gunohkor bo'lasan. Majburlayapti-da. Majburlashidan Allohning o'ziga zarra narsa yetmaydi. Insonga kerak bu. Vaqtida namoz o'qish insonning o'ziga kerak. Oilasiga, jamiyatiga, xalqiga, yurtiga kerak. Vaqtida ro'zasini tutish insonning o'ziga kerak. Allohga bu qilingan narsalardan zarracha yetmaydi, Alloh behojat. Alloh subhanahu va taolo o'zi hadis qudusida aytadi. Bandalarim, sizlarni barchangiz, katta kichigingiz, oqingiz, qoraingiz, erkagingiz, ayolingiz, yaxshingiz, yomoningiz, hammangiz dunyodagi eng taqvodor qalb egasichalik qalbga ega bo'lib, dunyoni ibodatga to'ldirib tashlasangiz mani xazinamga zarracha narsa qo'shilib qolmaydi deydi. Ey odam bolalari, sizlarni barchangiz, katta kichigingiz, qizilingiz, oqingiz, qoraingiz, erkak, ayol, yaxshi, yomon, hammangiz dunyodagi eng fojir insonni qalbiga ega bo'lib, dunyoni gunohga to'ldirib tashlasangiz, mani xazinamdan zarracha narsa kamib qolmaydi. Nima qilsangiz o'zingizga qilasiz. Ana nima qilsa banda o'ziga qiladi. Demak, Allohning ibodatini qilsa o'ziga qiladi. Lekin haligidaqa inson ojiz, havoyi nafs bor, shayton bor, dunyoni muhabbati bor, balo bor, battar bor, insonni bu yoqqa burib turadi. Tortib turadi. Istagi shu. Ana o'sha istakni sindirish uchun Alloh taolo farz qilib qo'ygan, vojib qilib qo'ygan, vaqtida qilasan deb buyurib qo'ygan. Bu haligi gap. Xuddi o'zi jannatni bilib turibdi. Jannatdagi ne'matlarni biladi. Hamma yoqqa eshitdi. Qur'onda kelgan, hadisda kelgan, lekin haligida Alloh majburlamasa bu yurgisi kelmaydi. Alloh majburlamasa yurgisi kelmaydi. Shuning uchun Alloh farz qilgan, vojib qilgan, xo'p, vaqtini tayinlagan hammasi go'zal ravishda bo'lgan. Buni ma'nosi Imom Buxoriy rivoyat qilgan bir buyuk hadis bor.
عَجِبَ رَبُّكَ مِنْ قَوْمٍ يُسَاقُونَ اِلَى الْجَنَّةِ بِالسَّلَاسِلِ Rabbin cennetke zincirler bilen sudralip ketiyatken kavmi körüp acaplandı dedi. Yani biz hammamız şumuz. Cennet varlığını bilemez. Dozak varlığını bilemez. Lekin cennetke kere bugün işini kılalımayız. Çünkü Allah rahim kılıp bizi vacip zinciri bilen, farz zinciri bilen boynumuzdan tartıp cennetke sudra yaptı. Ana bu hakikat büyük bir hakikattır. Şunun için hamamız nima qilishimiz kerak? İbadetini, kadrini bilishimiz kerak. İbadetini tanıtıp koygan Allah'a hamd-i sana etişimiz kerak. İbadet fırsatını umrumuzun en güzel fırsatı deb bilishimiz kerak. İbadet bilen bende Allah'a yakınlaşadı. Allah'ın razılığını tapadı. Allah'ın muhabbetine sazavar buladı. Bundan uluğ narsa yok dünyada. Mana şu hakikat hammamızni doimiy ravishda yodimizda bo'lishi kerak. Biz faqatgina ibodat bilan Allohga yaqinlashamiz, Allohga muhabbat qilamiz, Allohning muhabbatiga sazovor bo'lamiz, Allohning qurbatiga erishamiz. Ve Allah'ın cennetine sazavar bulamız. İbadetsiz hiç nesip oluşumuz mümkünmez. Fakat bedbaxtlık, bu dünyanın şermendeliği, ahirette dozak, bu yerdeki azab, ukubat, hamması ana şu demek halette buladı. Ana şunun için biz Allah'a bizge ibadetlerini farz koyganı için, vacip koyganlığı için kança hamd etsek, qancha sano aytsak, shukr qilsak, shuncha oz bo'ladi. Xususan hozirgi kunlarda ado etayotgan ibodatimiz roza ibodati. Bu ibodat insonni insonlik sharafini yuzaga chiqaradigan ibodatdir. Hayvondan farqlaydigan ibodatdir. Jonzotiki bor yeb ichadigan, shahvatga moyilligi bor jonzotiki bor, hammasi şu yiyidigan narsasini ko'rsa o'zini tashaydi, uradi. İçadigan narsasini ko'rsa o'zini uradi. Shahvatga mayli bo'lsa shu imkonni topsa bunga o'zini uradi. Faqatgina inson o'z ixtiyori bilan o'zini tiyib tura oladi. Unga ham shu roza xizmat qiladi. Roza tutganimizda o'zimizni ixtiyorimiz bilan o'zimiz yaxshi-yaxshi taomlardan man qilamiz. İçimliklerden özümüzü man kılamız. Şahvatka mailimizni tusamız, tiyemiz. Bunu başkalar kılalmaydı. Başka canzatını kaybırını görseyiz, kanını açmasa, yiyilagan arsasını görse özünü taşıydı. Toktamasından taşıydı. Çankap türgen bosa, içedagan arsasını görse özünü uğradı. Bir-birimle talaşıp kırpıçağı bop giderdi. Şahvat manası ham şu. Çünkü ularda o'zini man qilish qobiliyati yo'q. Alloh ularga bermagan buni. Ularga roza ibodatini farz qilmagan. Bizga esa shuni qilgan. Biz shu bilan, demak, jonzotlar ichida odamlik sharafiga muyassar bo'lganmiz. Endi ulamolarimiz aytadilarki, rozador inson niyat bilan tong otgandan quyosh botguncha o'zini oziq-ovqatdan İçimlikten, şahvatten tiyip yürürken farişteni sıfatıda yürgen buladı. Ne için? Farişteler avukat yemeydi. Rozadar ham avukat yemeydi. Farişteler içimlik içmeydi. Rozadar ham içimlik içmeydi. Farişteler'de şahvatke mail yok. Rozadar'da ham yok. Demek bir yılda 30 gün farz rozanı tutken mu'mun musulman 30 kunduz farişte bolu yürüdü. Bu ulamalarımızın etken gafı. Ben özümce yani çünkü üstüge koşu yapma. Başkalarım etkendir, lakin ben okumadım. Bana hayalimde Allah kertirgenlerse roza tutup, niyet bilen, kunduz günü, avukat yemeyi, içimlik içmeyi, şehvetke mail korsatmayı yürgen insan bende
farishtadan afzal bo'ladi. Nimaga? Farishta yemasa yeyish haqqi yo'qligini yemaydi. Tabiatida yeyish yo'q. Uni ol yer desang ham yeya olmaydi. İçiş tabiatida yo'q ularni. Mana mana u yaxshi shirin ichimlik ichgin desangiz icha olmaydi. Yo'q, qobiliyati yo'q, xohishi yo'q, talabi yo'q. Shahvat ham shu. Demak, farishta ovqat yemay, ichimlik ichmay, shahvatga mayil qilmay yursa, o'zini tabiatidagi bor narsani qilib yuribdi. Mu'min musulmon bandachi ovqat yeyishga hojati bor, shahvati bor, ichimlik ichishga hojati bor, nihoyatda xohlayapti. Lekin ana shu mayilni, ana shu tabiatni, ana shu xohishni kurashib yengyapti. Mana shu kurashib yengishi uni parastadan ustun holatga keltiradi. Shuning uchun roza tutganlar, hammalaringiz o'zingizlarning qadringizni bilinglar. Va bir oy 30 kun farishtadan yaxshi bo'lib yurishimizga imkon bergan Allohga tinmay shukr qilinglar. Namoz o'qiyapmiz. Namoz Alloh bilan bo'ladigan munojat. Bandani Robbisiga dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, eng yaqin bo'lgan holati sajdadagi holatidir. Sajda qilib peshanasini sajdagohga qo'yib turgan banda Allohga eng yaqinlashgan banda bo'ladi. Mana namoz o'qib 20 rakat taravih namozida shunchalik baxtni Alloh bizga bergan, buni ham qadriga yetishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zimizni bandaligimizni anglab yetib, Allohga bandalik qilishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Bizga farz, vojib qilgan ibodatlarini jannatga yetaklab boruvchi omillar bo'lishini nasib etsin. Bu dunyoyu oxiratni baxtiga, saodatiga Allohga ibodat qilaroq, Allohni aytganini qilib, qaytarganidan qaytish ila erishishimizda Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم biz aciz bandalaring ulug' Ramazon oyining kechalaridan birida
özünün üylerinden bir uy bulmuş üşbu mübarek mescidde teravih namazını eda etip bulganımızdan son, özünün kelamin Kur'an'ını tilavatıdan son, dua kabul buluşudan umudvar bulgan halimizde, acizana kollarımızını özünge uzatıp özün emir kılgenindek dua kılmaktamız. Seni özün bu dualarımızını özün vaada kılgenindek kabul eylegin. Allah şubu tilavatı Kur'an sevabıdan ötken barca mumun ve mumunatlarını bahramat eylegin. Xususan vatanımızdan ötken, şubu dahadan ötken mumun ve mumunatlarını, bu mescidini kurup ötkenler, onda ibadet kılıp ötkenler, hazırda bu mescidini tutup durgenlerden ötkenleri ve bu cemaatta korku tarıp dua kılıp durgen bandalarından ötken azizlerini, barçalarını bahramat eylegin. Alarını gariki rahmet, şahisteyi cennet kırgın. Kabirlerini münevver eylep, ahiretlerini abad kırgın. Özlerinin imanları, ibadetleri, emeli salihlerini hemrah eylep. Ularını yoklep biz yarı dost mumun musulmanları kılayetken dualarımızını kabul eylep, ahiretteki makamlarını yükselişe sebep çıkırgın. Allah azinden yalvarıp sorayımız. Uluğ Ramazan ayıda bizge şeref kılıp, farz kılgen roza ibadetimizini umut bilen tutmaktamız, bu ibadetlerimizini dergahinde kabul eylegin. Acir sevaplarını köpeytirip bergin, günahlarımızını keçirilişge sebep çıkırgin, tutgen rozalarımızını bizge kıyamette şefaatçi oluşunu nasip etgin. Allah bu mübarek ayının faizli keçeleri de bidar bulup okuyetken teravih namazlarımızını hem dergahinde kabul eylegin. Teravihde okuyan Kur'anlarımızını kıyamet günü de bizge şefaatçi oluşunu nasip etgin. Allah bu uluğ ayını, büyük makamını, uluğ ibadetini şerafet eden elimiz, yurtumuz, halkımız, barcha mumun musulman bendelerin başıdan berekatini yağdırgın, hayratini yağdırgın. Hammalarımızni mağfirat qilgin. Bu oydan onadan tug'ilgandek begunoh bo'lib chiqishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Ichimizda bemorlarimiz bor. Ularning barchalariga shifoyi komil bergin. Mushkuli borlarning mushkulini oson aylagin. Musofiri borlarning musofirini hozir aylagin. Hojatmandlarning hojatini ravo aylagin. Farzand taraflarga qo'sha-qo'sha farzandlarni ato aylagin. Ilm tarafdagi yoshlarimizga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. O'qishlarini sharafli bo'lishini, foydali bo'lishini, elimiz, yurtimiz, xalqimizni taraqqiyotiga sababchi bo'lishini nasib etgin. Alloh kasb-kordagi azizlarimizni barchalarini kasblariga, korlariga baraka bergin. Hosillarini mo'l ko'l qilgin. Daromadlarini halol pok bo'lishini nasib etgin. Dasturxonlarini to'kin sochin qilgin. Turmushlarini farovon aylagin. O'zlarini iymon e'tiqodda sobit qadam bo'lib, ibodatingda bardavom bo'lib, bir-birlari bilan do'st yor bo'lib yashab borishlarini ta'minlagin. Alloh ushbu jamoatda o'zingga qo'l uzatib duo qilib turgan bandalaringni o'zingdan so'raydigan so'rovlari bor, so'rovlaridan yaxshisini bergin. Tilaydigan tilaklari bor, tilaklaridan a'losini bergin. Qilmoqchi bo'lgan duolari bor, duolarini eng musofasini qabul aylagin. Hammalarini oila a'zolari, bola chaqalari, qavmi qarindoshlari bilan sog'-salomat, tinch omon qilgin. Turli balo ofatlardan, xavfi xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Alloh ushbu muborak masjidni xizmatini qilib turgan muhtaram imom domlamiz, u kishining noiblari, mutavallilari, masjid hay'ati a'zolari, barcha xodimlari, qavmlarini o'zingni uyingni xizmatidagi qilayotgan ishlariga ajr savoblarini ko'paytirib bergin. Doimo shunga o'xshash ulug' xizmatlarni xalqimizga qilib, xalqni duosini olib sharaf bilan xizmatda bardavom bo'lishlarini nasib etgin. Alloh bu masjidni obodligiga hissa qo'shgan azizlarni barchalarini qilgan himmatlariga, g'ayratlariga ajr savoblarini ko'paytirib bergin. Bular bu dunyoda o'zingni uylaringdan bir uy bo'lmish masjidni obodiga harakat qilgan bo'lsalar, ularni hammasiga oxiratda jannatdan qasrlarni qurib bergin.
Allah yenəki Ramazanlarga sağ salamat tez aman kelib, hazırda günlər ham gözəl və ziyadə tarzda ibadətində sabit qadam buluşumuzda özün yardımcı bolgin. Allah özündən yalvarıb sorayımız, eli yurtunu tinç aman qılgin, aziz vətənimizni cənnət məkan qılgin, xalqımızın özünün razılığını tapadığan xalqlardan buluşunu nəsib etkin. Barçalarımızın imanda, İslamda sabit qadam qılgın, özünün hidayetinden ayırmagın. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Ve sallallahu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir rahmetike ya erhamer rahimin.